Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qabristonda ko'pdan beri ishlab kelayotgan Go'rkov akamiz ushbu voqeani o'z ko'zlari bilan ko'rgan inson sifatida so'zlab berar ekanlar, ko'zlari to'la yoshni ko'ramiz. Men anchadan buyon odamlarning xizmatini qilib kelyapman, lekin hali bunaqasini ko'rmagandim. O'tgan yilning yoz kunlarida avtohalokatga uchrab halok bo'lgan, yosh 40lardagi bir yigitni ko'mish uchun olib kelishdi. Kechqurun joni uzilgan ekan, bomdodga chiqaradigan bo'lishibdi. Shu bois qabrni qorong'u aralash tong arafasida qazishimga to'g'ri keldi. Ammo nimagadir qabristonga hafsalam bo'lmay keldi. Eng qizig'i, qabristonga yetib kelganimda hech qachon qilmagan ishni qilib qo'yganimni anglab yetdim. Ketmonim uyda qolib ketibdi. Nimagadir bir kun oldin har doim qabristonda turadigan ish anjomlarimni uyga olib ketgan ekanman. Xullas, mashinada qaytib ketmonni ham olib keldim. Qulayroq joy topib, bir ozdan so'ng olib kelinajak mayit uchun qabr kavlashga kirishdim. Ajabo, ketmonni 1-2 yerga urib ko'rdim. Nimagadir o'tmadi. Lopatkadan ham foydalandim. Menda nimaiki asbobim bo'lsa, hammasini ishga solib ko'rdim. Baribir foydasiz edi. Ketmon u anjomlarni bir bor kuzatib chiqqach, bu holni yerning qattiqligiga yo'ydim. Sal nariroqqa borib, yerni chopib boshladim. Qiziq, ancha nam tortgan yerda ham ketmonim hech o'tmasdi. Hayratim oshib, qabristonning 7 tur joyini kavlab ko'rdim. Biroq, biror bir joyini yarim metr ham qazib bo'lmasdi. Birozdan so'ng shogirdlarim yetib kelishdi. Ularga bo'lgan voqeani tushuntirib berdim. Shogirdlarim ishonqiramaganliklarini sezdim. Keyin qo'limdagi lopatkani berib, "Marhamat, sizlar kavlab ko'ringlar qani," dedim. Yigitlarning qo'lidan ham hech narsa kelmadi. Turib qoldik. Qabristonning biror bir joyi kavlanmasdan qolmadi. Bomdod namozidan so'ng janoza o'qilgan mayitni ko'tarib kelishdi. Men zo'r bazor borib, imomga bo'lgan voqeani aytdim. Imom ko'zida yosh bilan mayit egalari yoniga jo'nadi. Hammani ko'z oldida bundan bir soat oldin bo'lgan voqeani ko'rsatib berdik. Rostakamiga yer kavlanmasdi. O'sha yerdagilarning hammasi bitta haqiqatni tushunib yetishgandi. O'likni yer qabul qilgisi yo'q edi. Noiloj imom bilan maslahatlashib, mayitni bir amallab yarim metr kavlangan chuqurga qo'ydik. Ustiga tuproq tortgan bo'ldik. Hamma mahzun holda uyga qaytdi. Eng dahshatli voqea ertasi kuni ro'y berdi. Men bir boshqa o'lik uchun qabr kavlayotganimda sal narida itlarning ovozini eshitib qoldim. Yugurib borsam, bir kun muqaddam yerning yuziga ko'milgan o'lik tashqariga chiqib qolgan. Uni qabristonda izg'ib yuradigan daydi itlar titti-pittisini chiqarib tashlagan edilar. Itlarni haydadim. Ichak chavog'i chiqib osilib qolgan o'likni ming bir dahshat bilan joyiga tiqishga urindim. Lekin foydasi yo'q edi. Kech qolgan edim. Itlardan o'likning sog' joyi qolmagan edi. Bor yo'g'i yarim metr kovlangan chuqurni, ya'ni qabrni kengaytirib, sochilib ketgan o'lik badanini tiqib tashladim. Bir necha kundan keyin kelganimda, o'sha yer ham ochiq qolganini va o'lik itlarga yem bo'lganini ko'rdim. Hech kimga bu voqealarning xabarini bermadim. Ammo o'lik titilib ketgach, ketmonni qo'limga olib, ming qo'rquv bilan yarim metrlik qabrga yaqinlashdim. Subhanalloh. 3-4 kun avval toshdan ham qattiq bo'lib yotgan yer paxtadek yumshoq bo'lib ketgan edi. Mayitni Allohning amri bilan qabul qilmagan yer, zamin boshqa o'liklar uchun yumshoq holiga kelib ulgurgan edi. Ko'zimda yosh, qalbimda alam bilan chuqurni kavlayverdim. Egasiz qabr bo'la qolsin deb uni qabr holiga keltirib qo'ydim. Har kuni qabristonga kelsam, ana shu qabrni ziyorat qilgani kelaman. Uning ichida egasi yo'qligini bilaman. Egasining tanasi har yoqqa sochilib ketganini mendan boshqa hech kim bilmaydi. Surishtiraman desam, baribir bilamanki, mayit hayotlik paytida Parvardigorga osiylik qilgan, yo sudxo'r bo'lgan, yo qimorboz bo'lgan, yoki mukkasidan ketgan aroqxo'r bo'lgan, yoki fahsh ishlari bilan shug'ullangan. Menga buning nima qizig'i bor? Menga faqat ibrat kerak. Yer ham Allohning mahluqi. Agar odamlarni yaratgan zot unga bandamni qabul qilma deb buyursa, toshdan qattiq bo'lib olar ekan. Uni dunyoning istalgan joyini kezib chiqing, ko'ma olmaysiz.
hayvonlarga yem bo'lgachgina yer yumshar ekan. Subhanalloh. Alloh taolodan o'limimizni chiroyli qilishimiz bilan birgalikda qabrdagi holatimizni o'nglashini so'rab qolamiz. Zero u sahiy va mehribon zotdir.